Nerv tarmoqlari va sxematik ko'rinishi berilyapti. Tushunishni osonlashtirish uchun men bu haqida ham gaplashdik. Subkostal nerv i pastdan ikkita juft nervimiz chiqyapti. Ilegi epigastriks, ilengi inal nerv, dineta femoral nerv. Segmentlarni tasavvur qilish osonroq bo'lardi. E'tibor beringlar. Faqat L1 nozidan, T12'dan i L1 L2'dan chiqayotgan dineta femoral nerv ko'rsatilyapti. Lateral femoral cutaneous nerv, L2 L3 tasavvur qilish oson ko'rinib turibdi hammasi. Femoral nerv 52 L4'dan chiqishiga e'tibor beringlar. I obturator nerv bu ham 52 L4. Faqatgina mana bu yerda anterior posterior division deyilgan bilmadim qanchalik ahamiyati bor. Informatsiya uchun bilib qo'ysalaring bo'ladi. Men obturator nerv oldingi tarmoq, femoral nerv orqa tarmoqligini. I pastga L4 L5'dan va sakral nervlarni qo'shishdan lomba sakral trankni hosil bo'lishi ko'rsatilgan. Va boyagi aytganimiz juda ham kam odam uchraydigan qo'shimcha obturator nervimiz doimiy emas. Asosiy obturator nervni orqa tarafida joylashgan bo'ladi. Bu yerda ham o'sha nerv tollari va ularning mushaklarga nisbatan joylashuvi ko'rsatilgan. Yana bir marta nomlab aytib chiqsalaring bo'ladi. Shunda juda ham mustahkam qoladi. Chunki juda tez esdan chiqib ketadi nervlar ularning innervatsiya sohalari. Lekin bu tabiiy hol. Qancha ko'p qaytarsalaring, qancha ko'p assotsiatsiyalaring bo'ladigan bo'lsa, shunda yaxshi esda qoladi bu narsa. Xo'p, bu yerda nima ko'rsatilgan? Avtonom nerv tizimi to'g'risidagi informatsiya beriladi. Demak, qurlashmaymiz bu yerda asosiy konsepsiyalarni, mavzuni, asosiy g'oyasiga to'xtalamiz. Demak, gipotalamusda parasimpatik-simpatik nerv markazlari joylashyapti va ularda analiz sintez jarayoni amalga oshadi. Pastga qarab informatsiya uzatiladi. Demak, informatsiya ikki tarafga qarab keladi. Periferiyadan yuqoriga, buni afferent deymiz. Periferiyada bo'layotgan informatsiyani tepaga olib chiqadi va ikkinchisi bu efferent. Markazda analiz sintez qilinadi, bo'layotgan narsalar yoki tashqi muhitdan qabul qilingan informatsiyalar. Keyin pastga qarab efferent keladi. Ya'ni javob reaksiya keladi. O'sha a'zo sistemalar qanaqa javob berishi kerak? Mana shu holatda. Xo'p, endi bu yoqda nima ko'rsatilyapti? Parasimpatik va simpatik bo'lgandik. Parasimpatik va simpatik nerv tizimi. Parasimpatik nerv tizimi nervus vagus yuqorida bir juft chap va o'ng va ezofagusda ujada ezofagusga tushgandan keyin oldingi va orqaga aylandi. Simpatik trank nervus vagus holatda. Endi undan tashqari ikkinchi chiqadigan joyi bu S2 S4 degan. S2 S4 sakral qismdan chiqadi. Parasimpatik tolar bo'ldi. Shu ikkita manba faqatgina. Demak, tepadan nervus vagus tarmoqlari, pastdan sakral nerv tarmoqlari orqali parasimpatik innervatsiya ta'minlanadi. O'rta qismida hech qanaqa tarmoq bermaydi. Faqat shu ikkita tarmoq. Simpatik nerv tizimi bo'ladigan bo'lsa nima degandik? Demak, T1'dan L2 gacha bo'lgan segmentlarda o'zini tarmoqlarini beradi orqa miyadan. Okay. Demak, nervus vagus chiqadi. Nervus vagus chiqqandan keyin aortani asosiy oldingi tarmoqlari hisoblangan selyak, arteriya, supermezenterik arteriya va inferomezenterik arteriya atrofida joylashgan gangliyalarga o'zini tolalarini beradi. E'tibor beringlar. Nervus vagus keldi, selyakka berdi. Selyak o'z navbatida supermezenterik bilan bog'langan, supermezenterik esa inferomezenterik gangliya bilan o'zaro bog'langan. Demak, bu yerga kelgan nerv tollari sinaps hosil qilishi yoki qilmasligi mumkin. Ya'ni o'sha ganglia orqali to'g'ridan to'g'ri o'tib ketishi mumkin. Buni xuddi montaj qilishda ishlatiladigan dumaloq shakldagi korobkaga o'xshatsa bo'ladi. Ya'ni nerv yoki o'sha sim keladi. Sim kelib bu yerda boshqa sim bilan ulanishi mumkin-da yoki ulanmasdan o'tib ketib boshqa korobkada bu boshqa sim bilan ulanishi mumkin. Demak, xuddi montaj ishlatiladigan korobkaga o'xshatish mumkin bu ganglialarni. Okay, bu parasimpatik nerv tollari ketyapti bu yoqda. Simpatik nima bo'ladi? Simpatik chiqadi, chiqqandan keyin paravertebral simpatik bronxit tushadi. Bu yerda ham xuddi shunaqa. Ba'zi bir nerv tollari keldi bu yoqqa sinaps hosil qiladi. Bitta qismi, bir qismi esa to'g'ri o'tib ketib, a'zolarni oldingi qismiga joylashgan o'sha gangliyalarda sinaps hosil qiladi. Demak, eslaringda bo'lsa, biz presinaptik, postsinaptik degan narsani aytgandik. Mana bu yerda nerv tolasi birinchi nerv hujayrasi joylashadi. Tolani berdi. Qayerda sinaps hosil qilsa, keyin u yerdan boshlab keyingi tola boshlanadi. Mana bu yergacha bo'lgan zona bizda tolani bizda preganglionik gangliongacha bo'lgan tollar, undan keyingisini postganglionik deb ataymiz. Ya simpatikda postganglionik uzun bo'ladi, parasimpatik nerv tollari esa a'zoni ichidagi gangliyalarda postsinaptikni hosil qiladi.
hiposinaptik dollar kalta bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shunday chiqadi. Nerv tolasi ma'lum bir tarmoqlar sinaps hosil qiladi. Ma'lum bir tarmoqlar to'g'ri o'tib ketadi. O'sha a'zoni yaqinda joylashgan qaysi gangliya bo'ladigan bo'lsa, o'sha gangliyaga borib sinaps hosil qilib, keyin bosh gangliya nerv tolaga aylanadi. Endi bu yerda mana bu simpatik trunkni o'rtasida aloqa mavjud. Demak, mana bu yerdan informatsiya chiqdi. Bu informatsiya tepaga, pastga uzatiladi. Hammasi xuddi shunaqa tepaga, pastga uzatiladi. Bir biri bilan uzviy bog'langan bu nerv tolalari. Endi har bir tolani ichida ham afferent ham efferent bor. Demak, bir paytni o'zida o'sha a'zodan bu impuls ham tepaga qarab chiqadi. Tepadan sintez o'sha nerv tolalari orqali a'zoga javob reaksiyasini olib keladi. Mana shunaqa tuzilgan. Demak, mana bu yerda periferiyaga uzatilayotgan tolaga e'tibor beringlar. Uchta rang ham mavjud. Ko'k, qizil va qora. Demak, ko'kimiz bu parasimpatik nerv tolasi. Efferent, demak, pastga tushayotgan. Va qizilimiz bu efferent simpatik tolasi va qoramiz bu afferent bo'ldi. Demak, uchalasi ham bo'ladi. Periferiyaga bo'layotgan tolarni tarkibiy qismida e'tibor beringlar. Hammasida bor. Lekin ungacha bo'lgan tolarda alohida alohida keladi bu simpatik parasimpatik nerv tolalari. Okey, endi pastga to'xtalamiz. Pastda nima bo'lyapti? Pastda ST2S4'dan parasimpatik tollar chiqadi va biz aytdik L2 gacha bo'ladi parasimpatik nerv tollarda. O'shandan chiqqan tollar e'tibor beringlar, pastga qarab yo'nalib keladi-da. Mana bu yerdagi tarmoqlar ham pastga qarab o'zini tollarini beradi. Buni ichida hammasida simpatik tollar bor. Chunki L2dan keyin tarmoq bermaydi. Mana shungacha bergan tarmoqlardan pastga qarab tushib keladi. Va bu yerda pleksus hosil bo'ladi. Buni biz superior gipogastrik pleksus deymiz. Mana bu yerda L4 deydigan bo'lsak, L4da bifurkatsiya beradi-yu aorta. Mana shu joyda pleksus hosil bo'ladi. Bu pleksusni superior gipogastrik pleksus deb ataymiz. Pastga qarab yo'nalib, bu gipogastrik nervlar pastdan chiqqan ST2S4'dan chiqqan parasimpatik tollar bilan o'zaro to'r hosil qilib, periferik a'zoga ham simpatik parasimpatik tollar borishini ta'minlab beradi. Bu yerda bosh qotirib nimadan nima hosil bo'ldi degan narsa emas, balki konsepsiyani tushunish kerak. Konsepsiyani. Keyinchalik o'sha nerv sistemasini chuqur o'rganganlaringda, o'sha nerv sistemasiga bag'ishlangan fiziologiyasi bo'ladi, boshqa fanlar bo'ladi. O'shanda chuqur o'tiladi buni. Har bir sinapsda nima bo'ladi, qanaqa uzatiladi, qanaqa mediatorlar mavjud. Bu yerda faqat bilishlaring kerak konsepsiyani. Demak, har bir a'zoning innervatsiyasi simpatik, parasimpatik bo'ladi. Va qayerlardan chiqyapti parasimpatik tollari, demak, nerv sulagi ishtirokida kelyapti va gangliyalarda sinaps bo'lyapti. Ba'zi nervlar bo'lmasdan a'zoning ichidagi gangliyalarga borib, u yerda sinaps hosil qiladi. Simpatik nerv tizimi tolasi bilan parasimpatikni farqini bilishlaring kerak. Mana shu informatsiya sizlarga yetarli. Okey, endi shu narsani ichakka tegishli qilib ko'rsatiladi. Periferik nerv уже boshlandi. Hamma tarkibiy qismi bor. Simpatik, parasimpatik va afferent tollar. Hammasida bor. Simpatik, parasimpatik, afferent tollar. E'tibor beringlar. Demak, keldi. Ko'kka e'tibor beramiz. Ko'k. Ko'k. Ko'k tollar bu preganglionik hali. Chunki aytdik, fagus bu a'zoning yaqinida, ichki qismida gangliyalarda keyin postsinaptikni beradi deb. Simpatikdan farqli ravishda. Simpatik уже bu postganglionar nerv tolasi. İçkari kısmına geldi. Dapuşti bana bu arada gangli hosu kılıp. Kine azoda postganglionar tola verip. İnervasyon gidip. Endi bu arada funksiyası da farkına ait bu tüketemiz. Simpatik nerv tizimi çeklerini hareketlendirilişine başkosun çek sistemini sekretsiyasını pas etirir. Sekretsiya pas etirir. Motility hareketlenişini ekipestaltikasını pas etirir. Ve sphincterla joylaşken harfı. Aşkozondan duodenumga o'tayotgan paytda pilorik sfinkter bor yoki lower ezofageal sfinkter bor. Demak, sfinkterlarni bu yopadi. Simpatik nerv sistemasi konstriksiya sfinkterlarni mushaklarni nima qiladi? Konstriksiya qiladi, yopadi. Parasimpatik bo'lsa shuni teskarisi, xuddi sekretsiyasini ko'paytiradi, ovqat hazm bo'lishini yaxshilaydi, harakatchanligini, peristaltikasini kuchaytiradi, sfinkterlarni esa bo'shashtiradi. Demak, ovqatlanishga tayyorgarlik va ovqatlangandan keyingilarda parasimpatik nerv faolligi baland bo'ladi. Undan keyingi boshqa faoliyat turlarida oshqozon sistemasiga nagruzka berilmagan paytda hammasida simpatik nerv tizimi tonusi ustunlik qiladi. Tak. Davom etamiz. Bu yerda o'sha simpatik trank ko'rsatib o'tilyapti. Demak,
B1'dan L2'ye bo'lgan zonadagi segmentler ve orqa miyani kulrang moddasının lateral shoxi oldingi, orqa shox va lateral shoxi bor. Lateral shoxidan aynan nervlar chiqadi. Demak, efferent simpatik chiqdi, keldi. Mana bu simpatik trunk yoki paravertebral gangli deymiz. Keldi va u e'tibor bilan shoxchalarga bo'linadi. O'sha shoxchalardan bir qismi, demak, nima qilyapti? Bir qismi boshqa nerv bilan nima bo'ldi? Sinaps hosil qiladi. Sinaps hosil qilib ketdi. Ma'lum bir qismi aytib oling. Ma'lum bir qismi tepaga qarab harakatlanadi. Ma'lum bir qismi pastga qarab harakatlanyapti. Va ma'lum bir qismi to'g'ri o'tib ketib, o'zini yaqinda joylashgan gangliga boradi. Masalan, bu selyak gangli. Endi selyak ganglionda aynan simpatik nerv tollari nima qiladi? Demak, bu yerda sinaps hosil qiladi. Va sinaps hosil bo'lgandan keyin bu yerdan postganglionar nerv tollari boshlanadi. Postganglionar nerv tollari va parasimpatik nerv tollarini o'ziga qabul qilib, ular periferik a'zoga yetib boradi. Xuddi shunaqa sistema davom etaveradi. Tak. Kremaster refleks ko'rsatib o'tilyapti bu yerda. Demak, son medial sohasi, demak, iliyan gvinalis nervida tomonidan innervatsiya qilinadi. Iliyan gvinalisdan afferent tollar orqa miyaga boradi va efferent tollar genitofemoralisni genital branch orqali genital tarmog'i orqali qaytib keladi va kremasterik mushakni qisqarishini ta'minlab beradi. Demak, iliyan gvinal bu efferent genitofemoral nerv tarmog'i yordamida amalga oshiriladi. Bu kremasterik refleks. Hop, lombar chigalini aytib o'tdik. Nimadan hosil bo'ladi? Demak, bu yerga o'zlarining chizsalaring bo'ladi. Qaysi nervlar bor, yozib chiqasizlar. Va ularni innervatsiya segmenti nima mushaklarni innervatsiya qiladi yoki qaysi sohani innervatsiya qiladi. Mana shuni chizib chiqsalaring bo'ladi. Demak, avtonom nervni ham tasavvur qilib oldik. Qayerdan hosil bo'ladi, nima bo'ladi? Bu to'g'risida ham gaplashdik. Qo'shimcha illyustratsiya sifatida sizlarga berilgan bu narsa. Tak. Davom etamiz. Endi keyingi muhim narsa bu chov kanali. Chov kanali. Shu payt kecha aytdik, iliyo inguinal nerv bilan, kim? Genital femoral nervni genital tarmog'i mana bu kanal orqali harakatlanadi dedik. Umuman bu kanal nima o'zi? Demak, kanal bo'lishi uchun kirish va chiqish joylari bo'lishi kerak, to'g'ri bo'lmaydi. Kirish va chiqish joylari. Shu sohamizda kanal deymiz. Va bu kanal dan nima o'tadi? Spermatik kort o'tadi. Demak, spermatik kort. Va uni tarkibida bu aytgan strukturalarimiz joylashgan. Arteriya, vena, limfatik tollar va nerv tollar. Va tashqi tarafdan u ma'lum bir fatsiya qobiq bilan o'ralgan. Va bu fatsiya qobiqlarimiz uchta narsani tashkil topgan. Va uchta narsani nimaga aynan uchta narsani tashkil topganligi ham juda ham mantiqiy. Demak, e'tibor beringlar. Qorin devorining eng ichki qismida peritoneum bo'ladi. Peritoneumning ichki tarafda nima bo'ladi? İçki tarafta yog' qavatlari bo'lishi mumkin, ekstraperitoneal to'qima bo'lishi mumkin. Bu ahamiyatsiz. Undan keyingi narsa ahamiyatli. Demak, nima bor? Transversus qorinni ko'ndalang mushagini fatsiyasi bo'ladi. Demak, birinchi struktura bu o'sha fatsiyani yorib o'tish. Spermatik kord o'sha fatsiyani yorib o'tadi. Teshik orqali o'tyapti. Mana shu kirish joyini biz ichki yoki chuqur inguinal halqa deymiz. Demak, bu kirish joyi. Demak, transversalis fatsiyani teshib o'tadigan joy. Bu kirish zonasi. Xo'p, kirdi. Kirgandan keyin u o'sha ketma-ketida nimalarni teshib o'tish kerak? Demak, transversus mushakni o'zini, ichki qiyshiq mushakni va tashqi qiyshiq mushakni aponevrozni mushak degan va aponevrozni teshib o'tyapti. Aynan mana shu aponevrozni teshib chiqish joyini bizda tashqi inguinal halqa deb ataymiz. Tashqi inguinal halqa. Demak, bir xotin aytamiz. Kirish zonasi ketdi transversal fatsiya. Transvers abdominis mushak, ichki qiyshiq mushak va tashqi qiyshiq mushakni aponevrozi chiqish joyini hosil qildi. Bu nima ekan? Inguinal kanal ekan. Va uning qismida spermatik kord. Endi uchta qavati bor dedik, fatsiyasi bor dedik. Eng tashqi qavati nima deb o'ylaysiz, nima hosil qiladi? Eng tashqi qavatini albatta tashqi qiyshiq mushakni fatsiyasi aponevrozidan iborat bo'ladi. Shu bilan qoplangan bo'ladi. Chunki oxiri shuni teshib o'tyapti. Men ustida eng ustida nima bo'ladi? External obliqdan hosil bo'lgan external spermatik fatsiya bo'ladi. Tashqi spermatik fatsiya. Undan chiqqanda nima bo'ladi? Nima deb o'ylaysizlar?
kremasterik mushak bo'ladi. Chunki kremasterik mushak internal oblikdan hosil bo'lgan, demak undan oldin nimani teshib o'tdi? Internal oblik teshib o'tdi. Demak, buni ostida internal oblikning strukturasi bo'lishi kerak. Demak, kremasterik mushak va uni fatsiyasi joylashgan. E'tibor beringlar, kremasterik mushak nimadan hosil bo'libdi? Ichki qiyshiq mushakdan. Uni nima innervatsiya qildi? Genital femoral nervni genital branchi innervatsiya qildi. Xo'p, endi eng ichki qismida nima deb o'ylaysizlar? Demak, birinchi teshib o'tgan struktura nima edi? Ichki spermatik fatsiya. Transversalis fatsiyasi. Demak, eng ichkidagi fatsiya bu transversalis fatsiyasi bo'ladi. Demak, bu cho'q kanalini kirish chiqish qismi va cho'q kanaldagi spermatik portni qavatlari. Endi mana bu yerda muhim strukturalar bor. Bu ichki yoki pastki epigastral tomirlar. Pastki epigastral tomirlar. Nimaga? Hozir buni aytamiz. Cho'q churralarida bu inferior epigastral tomirlar orientir vazifasini bajaradi. Ya'ni unga nisbatan medial tarafda yoki lateral tarafda churrani hosil bo'lishiga qarab to'g'ri churralar yoki bevosita va bilvosita churralarga bo'linadi. Buni gaplashamiz. Demak, yana nima struktura bor? Medial umbilical ligament va median umbilical ligament. Qorin ichki tarafidan oldingi tarafga qaraydigan bo'lsak, qorin devorida taxminan shunaqa strukturalar bo'ladi. Eng o'rtada median o'rta umbilikal kindik ligamenti bor. Va uning ikki tarafida yana ikkita bor. Demak, yana ikki taraf bor. Bu medial. Demak, medial manga yaqin, midline'ga yaqin, o'rta chiziqqa yaqin bo'lgani uchun medial umbilikal ligamentlar bo'ladi. Va eng chekka qismida yana bitta bor. Bu lateral umbilikal ligament. Mana shu beshta struktura bo'ladi. Bu yerda bir ikkitasi ko'rsatilgan. Qarama-qarshi tarafda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Endi nimadan hosil bo'lgan? Eng o'rtasidagi bu allantoisni o'sha embrion rivojlanishidagi allantoisni qoldiq uraxusga aylanadi. Uraxusdan keyin median umbilikal ligament hosil bo'ladi. Keyingisi bu umbilikal arteriyani degeneratsiyasidan yoki okkluziyasidan rivojlangan ligament hisoblanadi. Bu ham yetuk organizmda hech qanaqa vazifa bajarmaydi. Va oxirgisi bu lateral umbilikal ligament. Buni tarkibiy qismiga epigastral tomirlar. Mana bu inferior epigastral tomirlar lateral ligamentni hosil qilishda ishtirok etadi. Men davom etamiz. Cho'q kanalini biza kesmasini ko'rdik. Gorizontal kesma deyish mumkin buni. Endi buni ichki va tashqi tarafdan ko'rinishini qoringa nisbatan. Demak, tashqi tarafdan e'tibor beramiz. Burma, upasi tomirlar. Demak, inferior epigastrik tomirlar. O'shanga nisbatan aytdik. Lateral tarafdan inguinal kanalga kirish boshlanadi. Va u medial tarafdan chiqib keladi. Chiqish bo'ladi. Bu yerda nima joylashgan? Inguinal kanal joylashgan bo'ladi. Okey. Bu struktura tushunarli. Endi bu yerda ikkita uchburchak farqlanadi. Birinchisi bu avvalroq ko'rganimiz femoral triangle, sartorius mushagi, medial soha va inguinal ligament o'rtasida femoral triangle joylashgan va inferior epigastrik tomirlar qorin to'g'ri mushagi, rectus abdominis va inguinal ligament o'rtasida yana bitta uchburchak bor. Buni Gesselbach yoki cho'q uchburchagi deymiz. Nimaga aytamiz? Aynan mana shu cho'q uchburchagi sohasidan bevosita yoki to'g'ri churra chiqadi. To'g'ri yoki bevosita churra hosil bo'ladi. Aynan mana shu yerdan ichaklar kuchsiz dona bo'lganligi uchun qorin bo'shlig'ida bosim oshganda yoki doimiy kuchanishda bo'lganda og'ir yuk ko'taruvchilar bo'ladigan bo'lsa yoki yosh o'tgan sari qorin devori zaiflashib borgani hisobidan mana shu yerdan ichaklar yoki qorin strukturalari ichki fatsiyalarni yorib chiqishi mumkin. Shuni biz churraymiz. Va mana shu yerdan chiqqanda uni to'g'ri churra deymiz. Mana Gesselbach triangle'dan. Agar churra mana bu ichki inguinal kanalni halqasidan ichak mana shu strukturaga kirib inguinal kanal bo'ylab harakatlanadigan bo'lsa buni biz bilvosita churra deb ataymiz. Bilvosita churra. Demak, o'rta chegara vazifasini pastki epigastral tomirlar hosil qilyapti. Mana shunda medial yoki lateral joylashishiga qarab. Agar femoral triangle'dan chiqadigan bo'lsa churra. Boyagi femoral ring bor, femoral halqa bor. O'sha halqa bo'ylab ichak yoki boshqa strukturalar chiqib keladigan bo'lsa, biz buni femoral churra deb ataymiz. Demak, bu yerda uchta churraning lokalizatsiyasini tasavvur qilishimiz mumkin. Va bu yerda ichki tarafdan ko'rinishi e'tibor beramiz. Demak, bu kim? Inguinal ligament. Mana bu kim? Bu inguinal
kanalni ichga kirish joyi, ichki kirish joyi bu yoqdan nimalar kiryapti? E'tibor beringlar. Demak, genital femoral nervni genital branchi va spermatik arteriya vena i limfatik tomirlar kirishini ko'ramiz va ductus deferens kiryapti. Bu tez-tezga ulangan bo'ladi. Aynan spermatozoidlar mana shu yo'l orqali harakatlanib chiqib keladi. Tak, ko'rsatib o'tilyapti. Xo'sh, endi mana buni aytdik. Bu inguinal ligament pastki qismda nima joylashyapti? Kim bu? Femoral triangle yoki femoral ringni ichki ko'rinishi. Maybe odan shu femoral nervni chiqib kelishi nerv arteriya va vena ko'rsatilgan. Nerv bu femoral nerv, o'rtadagi femoral arteriya va demak, ekstern iliak arteriya ko'rsatib o'tilyapti. Vena ko'rsatib o'tilyapti. Ketma-ketlik nerv arteriya vena lateraldan medialga qarab. Davom etamiz. Bu yerda churralar ko'rsatildi. Biz aytdik inguinal churralarning ikkita turi bo'lishini. Ikkalasi ham e'tibor beringlar. Mana bu inguinal ligamentdan yuqorida hosil bo'ladi churra. Ya'ni shish deydigan bo'lsak, o'sha a'zo hisobidan shish paydo bo'ladi. Ikkalasi ham inguinal ligamentdan yuqorida. Agar inguinal ligamentdan pastda bo'lsa, lokalizatsiya, сразу biz o'ylaymiz nima haqida? Femoral churra haqida. Inguinal churra haqida emas. Demak, va uchburchaklar. Bu yerda femoral triangle joylashgan, bu yerda esa agar bu bevositasi bo'ladigan bo'lsa kim? Gesselbach triangle joylashgan. I mana shu narsani tadbiq qilishimiz kerak. Va qo'shimcha informatsiya sifatida sizlarga bu yerda bevosita churralar yosh o'tgan sari o'sha qorin devorining shakllanib kuchsizlanishi hisobidan yoshi kattalarda ko'proq uchraydigan bo'lsa bilvosita churralar, bilvosita churralarimiz epigastral tomirlardan lateral sohadan rivojlanayotgan churralarimiz tug'ma yoki yoshi kichkinalarda ko'p uchraydi. Demak, bolalarda bevosita yoshi kattalarda. Endi femoral churralarimiz ko'pincha ayollarda uchraydi. Ayollarda bu jins bo'yicha tarqalishi. Tak, bundan tashqari umbilikal churralar bo'lishi mumkin. Umbilikal linea alba bo'yicha va o'sha kindik sohasidan hosil bo'ladigan. Yoki linea albani ma'lum bir sohalarda kuchsizlik operatsiyadan keyingi bo'lishi mumkin. Masalan, kuchsizlik tufayli ichakni boshqa strukturalarning chiqishi hisobidan yuzaga keladigan holatni biz epigastral churralar deymiz. Va churralar aynan operatsiyadan keyingi bo'lishi mumkin, umbilikal churralar bo'lishi mumkin. Bular setka qo'yish yoki temir setkani tasavvur qilinglar. Qo'pol chizilyapti. Mana shunaqa setka qo'yiladi. Va mana shu setka a'zoni bo'rtib chiqishdan asraydi. Yer ustida tikiladi. Bo'ldi. Ko'pincha davolanish shunaqa amalga oshiriladi. Agar operativga ko'rsatma bo'lsa. Operatsiya ko'rsatma bo'lsa. Demak, chov churralari ko'rsatilyapti bu yerda. Sizlarga savol, qaysi biri bevosita churra, qaysi biri bilvosita churra? Men prosta yozdim. Nima deb o'ylaysizlar? Qaysi biri bevosita, qaysi biri bilvosita? E'tibor beringlar. Ichki inguinal kanalini topinglar. Ichki inguinal kanal va tashqi qismi. To есть halqasini topinglar mana. Ichki yoki chuqur inguinal halqa turibdi. E, churra qayerdan kirib kelyapti? E'tibor beringlar. Demak, bundan kirmagan. Значит, bu nima? Demak, bu epigastral arteriyaga nisbatan medial kiryapti. Demak, bu bevosita churra bo'ladi. Chiqish joyi bir xil bo'lishi mumkin-da. Chiqish joyi o'sha tashqi inguinal halqadan chiqib kelishi mumkin, lekin kirish joyiga asosiy orientir berasizlar. Endi bunga e'tibor beringlar. Deep inguinal ring joylashgan chuqur inguinal halqa va ichakni kirish joyi spermatik kort bilan bitta. Demak, bu bilvosita choy churrasi ekan. Ikkalasi ham e'tibor beramiz. Ligamentdan yuqorida joylashgan, ligamentdan pastda joylashsa bu femoral herniation yoki churra bo'ladi. Hop, son churrasi haqida aytilyapti. Ligament, uchburchak va uchinchi chegarani adduktor longus mushak deb beribdi. Uchta joyi femoral ring va u yerda joylashgan nerv arteriya vena lokalizatsiyasi va limfa tomirlar. Demak, mana shu joydan aynan ichakni kirib o'tishi kuchsiz bo'lganligi uchun bu zona. Demak, son churrasini hosil qilishi mumkin va ayollarda ko'proq uchraydi dedik erkaklarga nisbatan. Tak. Davom etamiz. Keyingisi bu qizilo'ngach churrasi. Qizilo'ngach churrasini ikkita haliga bo'lishimiz mumkin. Aynan buni ezofagus deydigan bo'lsak, ezofagusni pastki qismi va oshqozonni kardial qismida. Kardial qismi
chegarasi bo'lishi kerak va normada diafragma mana shunaqasiga joylashgan bo'lishi kerak edi. Bu yerda esa nima bo'lyapti? Kardiak qismi yuqoriga chiqib ketyapti. Mana bu diafragmani kuchsizligi hisobidan yoki qorin bo'shlig'ida bosimni baland bo'lishi hisobidan yoki tug'ma kuchsizligi hisobidan mushaklarni mana shu qism yuqoriga harakatlanib chegara tepaga chiqib qoladi. Da, xuddi qumsovatga o'xshagan shakl paydo bo'lib qoldi. Bu birinchisi. Aynan kardial qismi tepaga chiqishi. Ikkinchisi bu fundal qismi, fundus qismini tepaga chiqishi, mana bu chegarani joyida qolishi. Men buni paraezofageal churra deb ataymiz. Ikki xil qizilo'ngach churrasi bo'lishi mumkin. Bittasida mana bu chegara yuqoriga chiqib ketdi kardial qism bilan birgalikda. Bu yerda fundal qism, fundus qismi diafragmada yuqoriga chiqib ketyapti. Chegara qismi esa joyida turibdi. Xo'p, endi gastroezofageal reflux. Reflux degani bu ma'lum bir suyuqlikni teskari yo'nalishda harakat degan. Normada ezofagusdan oshqozonga tushishi kerak suyuqlik. Agar teskari harakatlanadigan bo'lsa, oshqozondan tashqariga shira ezofagusga o'tadigan bo'lsa, buni biz refluks deymiz. Normada mana bu yerdagi sfinkter yopiq turishi hisobidan bu refluks oldini olinadi. Lekin mana shu sfinkterni kuchsizligi bo'ladigan bo'lsa, bu yerdagi suyuqlik tana holatiga bog'liq ravishda bo'lishi mumkin yoki ovqatdan keyin bo'lishi mumkin, ortga qaytishi mumkin va bu narsa qizilo'ngachni epitelisini zararlaydi va refluks kasalligiga xos bo'lgan klinikani shakllantiradi. Bu bo'lishi mumkin kekirish bo'lishi mumkin, yoki jig'ildon qaynashi bo'lishi mumkin, yoki ko'krak qafasda og'riq bo'lishi mumkin. O'sha klinika bilan namoyon bo'ladi. Keyinchalik bu jarayon davolanmasdan uzoq vaqt davom etadigan bo'lsa, barret qizilo'ngachi degan holat shakllanishi mumkin. Demak, barret qizilo'ngachda doimiy oshqozon shirasi o'sha qizilo'ngachni epiteliysiga, unga moslashmagan epiteliyga ta'sir ko'rsatganligi tufayli epitelini pastki qismi o'zgaradi va kolumnar yoki biz uni nima deymiz, silindrsimon epiteliyga aylanadi. Xuddi oshqozon ichak sistemasida qanaqa epiteliy bo'lsa, xuddi shunaqa epiteliyga aylanadi qizilo'ngachni pastki qismi. Xo'p, nima bo'libdi dersiz? Buni xavfli tarafi bu barret qizilo'ngachi keyinchalik karsinomaga yoki rak holatiga o'tib ketishi mumkin. Demak, bu risk faktor bo'lib xizmat qiladi. Bu haqida yana gaplashiladi. Mana shu informatsiya hozircha yetarli. Xo'sh, demak, shu bilan darsimizni tugatamiz. Asosiy vazifamiz nima? O'tilgan mavzuni atlas orqali mustahkamlash, har bir strukturani nomini qaytadan ko'rib chiqish. Rasmni ko'rayotgan paytda yonidagi yozuvlarga e'tibor bermaymiz. Biladigan narsamizdan boshlab nomlab chiqib, bilmaydigan narsalarimizni o'rganamiz. Shunda osonroq bo'ladi. Prosta tak qarab o'rganganga nisbatan. Endi va chizadigan joylari bor. Chizsalaring bo'ladi arteriyalarni. Masalan, abdominal aortani qanaqa tarmoqlari bor, qanaqa joylar innervatsiya qilyapti. Venani chizsalaring bo'ladi. Qayerda nima bo'lyapti? Shunday davom etaverish kerak. Bu narsa ham qo'l xotirasi, ham ko'z xotirasi hammasi birgalikda yaxshi esda qolishini ta'minlaydi. Lekin doimiy takrorlab turish kerak. Doimiy takrorlab turmasa, bu informatsiya juda ham tez esdan chiqib ketadi. Shu bilan darsimizni tugatamiz.